Assalomu alaykum Aralash TV kanali obunachilari. Bugun ham men sizlarga yangi video qilishga harakat qildim. Bugungi videomiz ham sizlarga juda yoqadi degan umiddaman. Faqatgina videoni oxirigacha ko'rishingizni iltimos qilamiz. Agar videomiz yoqsa like tugmasini bosasiz, yoqmasa bemalol dislike bosishingiz mumkin. Dadamga aytib qo'ymang. Ular juda baxtli oila edi. Ota-ona va 3 yoshli shiringina qizaloqdan iborat. Bu oila juda baxtli hayot kechirar edi. Lekin taqdir hukmi bu baxtni ularga ko'p ko'rdi. Uzoq davom etgan kasallik sababli ona 3 yoshli qizi hamda sevimli yorini tashlab bu dunyoni tark etdi. Turmush o'rtog'ining o'limdan chuqur qayg'uga botgan ota qizaloqiga onasining o'limini qanday tushuntirishni bilmasdan, buni ustiga go'dak har kuni otasidan "Oyim qayerga ketdilar? Qachon keladilar?" deb so'rayverardi. "Oying ishga ketdi, qizim. Ishxonasidan uzoq muddatli safarga chaqirishgan. Xudo xohlasa tez orada kirib keladi," deya qizini ovutib qo'yardi. Qizaloq bu savolni tez-tez berar va deyarli bir xil javob eshitardi. Shunday qilib, qizi 6 yoshga chiqqan yili ota bir mehribon, oqko'ngil ayol bilan tanishadi va ular turmush qurishga ahd qilishadi. Bir kuni otasi qizini yoniga chaqirib, asta gap boshlaydi. "Qizim, oying qaytib keladigan bo'ldi. Sen uning qiyofasini unutib qo'yganing yo'qmi?" Qizaloq biroz o'ylanib turib, "Yo'q," ma'nosida bosh qimirlatadi. Xuddi shu lahzada eshik ochilib, ostonada haligi ayol paydo bo'ladi. Quchog'ini keng ochib, qizning ismini aytib chaqiradi. "Qizalog'im, men seni oyingman, taniyapsanmi?" Qizaloq otasiga hayron bo'lib tikiladi. "Qizim, oyingni tanimayapsanmi? Axir u sening onang. Aytgandim-ku, ishga ketgan, bir kun qaytib keladi deb." "Ana qaytib keldi. Endi tez borib, oyi deb quchoqlab qo'yginchi, bo'la qol tez," deb ota qizini ko'zlariga tikildi. Qizi indamay ayolning quchog'iga borib, "Oyi" deb qo'ydi. Ko'ngli to'lgan ota qizini yoniga borib, peshonasidan asta o'pdi va "Hozir kelaman. Sen oying bilan gaplashib o'tir qizim," deya tashqariga yo'l oldi. Otasi chiqib ketgach, qiz birdan yig'lab yubordi va ko'zda yosh bilan, "Siz mening oyim emassiz," dedi to'satdan. "Mening oyim o'lgan." Dong qolgan ayol hayratdan ne deyarini bilmay turardi. "Buni men bobom va buvimlarnikiga borganimda ularning suhbatlaridan bilib qolganman. Buni faqat men, bobom va buvim bilamiz xolos. Dadam bundan bexabar. U haligacha oyimni ishga ketgan deb o'ylaydi. Bu gapni dadam bilmasin. U bilsa so'zsiz azoblanib yig'laydi. Sizni doim oyi deb chaqiraman. Faqat bu gaplarni dadamga aytib qo'ymang. Dadam bilsa chidolmay yig'laydi," deya qizaloq yig'lab yuborishdan o'zini zo'rg'a tutib turgan yangi oyisiga yolvorardi. Bu payt esa eshik ortida turgan otaning ko'z yoshlari ko'l bo'lgan edi. "Yaxshilik uchun yaqinlaringiz bilan baham ko'ring. Kanalimizda hali ham obuna bo'lmasdan tomosha qilayotgan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Keyingi videolarda g'oyibona ko'rishguncha xayr salomat bo'ling."